mablag'i o'rnatsizlar, sizlar uchun noyob dizaynli telefon xohlayotgan bo'lsalaringiz, ayni sizlarga Vivo V23 tavsiya etaman. Ko'rinish jihatdan iPhone'dan ham chiroyli ishlangan telefonimiz. Ko'ringlar, ekran tarafi AMOLED displeydan 90 Hz sastatda tezlanishda ishlaydi. Nihoyatda tiniq va nachmoy rejimlari bor. Kechasi muntazam ravishda telefonga qaragan paytlaringiz ko'zingiz toliqmaydi, boshingiz og'rimaydi. Bo'lsa ham tinimsiz telefon ishlatadigan mijozlar uchun tavsiya etiladi. Bu internetlarda xarakteristikalarga o'xshalaringiz ham gamerlar telefon deyilyapti. Operativkasi 8 GB plus 4 GB operativga qo'shish imkoni bor. Bu bilan 12 GB operativda bo'ladi operativkasi. Xotirasi 2 xil xotirada 128 va 256 xotiralar mavjud. Orqasi matv ishlangan. Atroflari ham qirrali qilib, juda ham noyob ishlangan. Telefon toladay yengil, qo'lga zo'r o'rnashadi, erkin o'rnashadi, ishlatishga rosa qulay ishlangan. Ichidagi tizimasi ham xuddi Xiaomi Mi'lari tizimasiga o'xshab chiqqan ekan. Mana ko'ringlar. Tezligi nihoyatda zo'r, plavni ishlaydi. Har qanday qiyin ilovani yengillik bilan bajara oladi. Telefon ishlatishga rosa qulay ishlangan hisobiga kameralarni ham nihoyatda tiniq ishlangan. Oldida ikkita kamera joylashtirilgan. Bu har qanday holatda podsvetkasi bilan yorug' oladi. Qorong'u tunda ham yorug' suratga olish uchun mo'ljallangan ikkita kamera, ajoyib selfie kamerasi bor old tarafida. Bu o'yinda, tasvirda sizga xalaqit qilmaydigan joyga joylashtirilgan. Nihoyatda iPhone 13 Pro'ga o'xshab joylashtirilgan. Mana ko'ringlar. Va yon tarafida ovoz pastlatadigan knopkalari, knopka buklanchasi bor mana. Bu tarafi bo'm-bo'sh. Qanaqadir chiroyli hoshiyalar, mana chiziqlar. Endi telefonimizning kamerasiga keladigan bo'lsak, optik kamera moduli korpus bilan hamohang bo'lib ketgan. Xuddi korpus bilan bitta turgandek, deyarli hech qancha chiqmagan bo'rti. Telefonimizning asosiy kamerasi 64 megapikselni tashkil qiladi. Bu optik tasvirni muvozanatlashtirish uchun mo'ljallangan. Video olayotgan paytingizda stabilizatori vaqti cho'tki ishlaydi. Kamerasi 100% hamma telefonlar raqobatlasha oladi. 100 megapiksel bo'lmagani bilan, lekin kameraning sifati uchun katta e'tibor qaratib chiqardi kompaniya. Narxi jihatdan arzon chiqadi bu telefonimiz va bu telefon batareykasi keladigan bo'lsa, 4,5 amperli quvvatli akkumulyator bilan jihozlanib, 2 kun bemalol ishlatish imkonini beradi. Buni ishlatgan mijozlarimiz aytishlari bo'yicha, Redmi'ning eng kuchlisida bunchalik yetmasdi batareykasi deyishdi. Bu mo'shni batareya va komplektatsiyasida esa 44 vatli kuchli adaptor pitanya chiqadi. Bu 44 vatli adaptor pitanya narxi $20 $30 turadi. Lekin kun davomida zaryadkasi tugashi qiyin va kechasi 25 30 daqiqada 100% zaryadlanishi bu qanaqadir maroqli bo'ladi. Bu katta ekranda tasvir tomosha qilish, sevimli o'yinlarni o'ynash qandaydir maroqli bo'ladi. Telefonda dizaynni zo'r bo'lishini xohlagan mijozlar uchun ayni sizlar uchun tanlangan telefon. Narxi ham nihoyat arzon chiqadi. Narxi bugun yangi tovarimiz kelyapti. Aynan shu telefonlardan keladi. Bizga zakaz beringlar, narxlarni arzon qilib beramiz va Vivo olgan mijozlarimizga bonuslar bilan, chegirmalar bilan qilib beramiz. Buni keyin komplektatsiyasida naushni ham chiqadi. Naushnisi iPhone'da naushnisi bilan raqobatlasha oladi. Sababi vaqti ham Vivo kompaniyasi naushniga katta e'tibor qaratibdi. Korobkasida hech qaysi telefonda naushni chiqmaydi. Lekin bu telefonda korobkasida nagida mana ko'ringlar, faqatgina Type-C razyomi bor. Naushni chiqqan joyi yo'q, lekin Type-C'ga naushni uladigan adaptori komplektda chiqadi. U narsa ham $10 turadi. Originali u ham ichida bo'lmasa, hamma yog'i full komplekt bo'lib chiqadi. Sizga kerakli bo'lgan barcha imkoniyatlardan to'la-to'kis foydalanasiz. Bu telefon siz uchun qadrli telefon bo'lib qoladi va moshni, sami moshni smartfon narxi chegirmada olishingiz mumkin. Keyin odatda ko'p mijozlar svyazli tiniqligini xohlashadi. Aynan buni svyazi iPhone bilan Redmi'dan ko'ra kuchliroq, baland keladi, juda ham baland keladi. Dinamiklari, ovoz kino ko'rayotganingizda, filmlar tomosha qilayotgan stereo dinamiklari sizga qanaqadir yoqimli bo'ladi. Albatta bu smartfonimizga 1 yillik kafolati bor. Bu smartfon 2 xil rangda chiqdi. Bu qora rangi, lekin ko'pchilik ko'rib ko'k rangda o'ylaydi. Ko'p joyda qora ko'rinadi. Har xil joyda har xil ko'rinadi. Tashqarida qora o'xshab yuradi. Bunaqa qorong'i joyda esa ko'kka o'xshab turadi orqasi. O'sha aytib o'tganimdek, orqasi matv ishlangan, qo'l izini bilintirmaydi va telefon har doim qo'lingizda yangi telefonda turadi. Komplektatsiyasida original chiholi, laminatsiyalari chiqadi. Xo'p, telefonimizda yana gold rangi 5-6 xil rangga o'zgaradi. Quyoshda har xil rang bo'ladi. Buni ham sizlar uchun avzor qilaman. Agar shu telefonlardan kerak bo'lsa, bizga zakaz beringlar. Quyidagi nomerlarga telefon qilib, bemalol zakaz berib, telefonni xarid qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bepul.
telefonda kamerasida olingan suratlar xuddi iPhone kabi oladi. Juda ham portretni ham zo'r ishlaydi. Samsung, Redmi'lardan ko'ra rosta tiniq oladi. Xuddi iPhone qanaqa bo'lsa bir xilda olar ekan. Aynan bloggerlar uchun tavsiya etiladi. Rosta zo'r ishlangan. Mana ko'ringlar atroflarini. Atrofidagi chiziqlari o'zgarib turadi.